o'zing bilasan, qora mehnatdasan, TikTokda esa go'yo trenddasan, o'zingcha yuribsan bo'lib boyvacha, uyingda hasa tayanadi sichqoncha. Bitta cho'p olib uy qurmading, maqsad qo'yib hech intilmading, shuncha yil musofirda yuribsan bekor, duoda baraka borligini bilmading. 1000 dollar topmaydi bir so'm topsa ham, ota-ona bag'ridan 0 so'm topsa ham, sabr, tarbiya, duolar bilan do'stlaring oldi mashina 5 so'm topsa ham.